Assalomu alaykum, yangi 4 yil, yangi bozor obunachilari. Bugun 2026 yil 25 iyun holatına ko'ra Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani buyum bozoridagi оптом meva-cheva xatardagi narxlarni ko'rib o'tamiz. Videolarimiz sizlarga yoqsa, bir layklarni bosib, kommentariya yozib ketasizlar degan umiddamiz. Boshlaymiz. Assalomu alaykum. Olma qancha mingdan? 7000dan, 5000dan. Bu qizil olmalar. Bular 7000dan. Barglarni? Bu 5000dan. Bularni? Bam shu bahom 7000. Pomidor qanchadan bo'ldi? 4000dan. Shaftolilar? Shaftoli 8000. O'rik 7, 5. Erken Kim? 6 milyon. 6000dan. Yine Bu ne bu? Karar. Qaral necha mingdan? 8 var. 8000 so'mdan. Burchlar qanchadan bo'ldi? 8'den. Burchlar 8000. Kuchli shaftolilarning? Bunlarım 8'den. Bular ham 8000 so'mdan. 7'den verdim. Kavun kavuklarım da Assalomu alaykum. Bu almalar 7000dan mi? Qayoqqa? Pomidor 3,5 ming so'mdan. 7000dan. Bu olma 5000dan ekan. Banan necha ming? 20. Shaftolilar 8000 so'm. Qarali 10 000 so'm. Pomidorlar 4000dan. 15 000 so'mdan chesnoklar. Bu maydasi 10 000 ekan. Assalomu alaykum. Birinchi necha mingdan bo'ldi, og'a? Burası 14, 13, 12 ming so'm. Bu necha ming? Ular 14 ming so'm. Bu 14 000 so'mdan. Yana qaysilarini eshik baho? Shular 13 ming so'mlar. Bular 13 000 so'm. Nima birinchi bor? Nukuslar shular. Nukus birinchi. Bular Bular ham Nukusdan. 12 ming so'mlar bular. Bular 12 000 so'mdan. Nukus birinchi. Nukus birinchi. Lazer yo'qmi? Hozirlar indasamiz. Lazerli indasilar. Assalomu alaykum. Sizlardanmi? Aytaverasizlarmi? Necha mingdan bo'ldi? Yashilda? Yashil 5000 so'm. 4 dan xoltaga beriladi. Karchikalar? 5 milyon. Karchika 5000 so'm. Xoltaga? Hatta kaytan. Xoltaga qaytib beriladi. 4000, 3,5. Toza yashillar. Toza yashil 6000 so'mdan. Lavlagilar? 5 milyon. 5000 so'm. Piyozlarning? Piyazdan 5 taze söyleyeyim. Piyoz 5000 so'm. Xoltaga? Palta 4 milyon. Xoltaga 4000 so'm. 5 milyon. Karamlar necha mingdan? 5 milyon. Karam 5000 so'm. Bodirginlar? 5 milyon. Bolgarskiler Xoltaga necha beribdir? Palta 4 yarım veremiz. Xoltaga 4,5. Burchlar? Ya bursa 6 milyon. Burchlar 6000 so'mdan. Pomidorlar necha bo'ldi? 3 kilosu 10 milyon. 3 kilosi 10 000 so'mdan. Arzonlab qolibdi pomidor. Sezon geldi. Bankiler. Sezon geldi. Alma necha mingdan? Almalar 5 milyon. Alma 5000. Banan? Bana 20. Banan 20 000 so'm. Bu yerda kim bor ekan? Çok melekçi var. Sizlardanmi? Aytasizmi bularni? Pomidor 3300 so'mdan, bu degani 3 kilosi 10 000 so'm. Ang. Piyoz necha mingdan bo'ldi? Yazam 3 kilo 10. Piyoz ham 3 kilosi 10 mingdan. Bu toza gashirlar? 3 kilo 10, 5 ming. Toza gashir Taza gashir 5 ming, 6 ming. 5000, 6000 оптом narxda. Burchlar necha mingdan? 5 ming so'm. 5000 so'm. Bargi maydalari? Mayda emas, 5 ming so'm gashirlar emas. Toza gashir so'mga bo'ladi. Bu 5000dan. Ang. Bodirginlar necha mingdan? Bodring 5 ming so'm. Bodirgin 5000 so'm. Qaytib berasizmi undan? 7 ming so'm bo'lishi. Toza, avval, ina 7 ming so'm. Karchikalar necha? Kartoshkalar 3 kilosi 10 ming so'm, 5 ming so'm. 3 kilosi 10 ming so'm. Assalomu alaykum. Pomidorlar necha mingdan bo'ldi? 3 kilosu 10 milyon. 3 kilosi 10 ming so'mdan. Kartoshka. Hammasini Bananlar 80 ming. Bananlar 18 ming so'm. 15 ming so'm. Bular ham shu baho ekan. Karalalar necha ming? 6 ming, 8 ming. 6 ming, 8 ming so'm. Bargi pastdagilar? 6 ming. Bergi 8 ming. Bu 6 ming, bargi 8 ming ekan. Shaftolilar? Shaftolilar 13 ming, 10 ming. Bu necha ming shunda? 13. Bu 13. Bargi Arg'i chetdagi 13. 10 ming. Bargi 10 ming so'm ekan tutli shaftolilar. Bu mayda uzumlar? Uzum 15 ming. Nima deb aytiladi bu uzumlar? Qora uzum. Almalar 6 ming so'mlar ekan. Bamsa kirami? Bu yerdan mayda uzumlar. Limon necha ming? Limon 45 ming. Limon 45 ming kilosi. Bu yerda mehmonlar kelganda arzon narsalar bor ekan. Оптом bozorida. Assalomu alaykum. Sizlardanmi? Necha mingdan bo'ldi bular? 12 ming so'mdan Nukus burunchilar. Lazer yo'qmi? Lazer yo'q. Piyoz necha mingdan? Yo'q, 3 ming so'm. Piyoz 3 ming so'm. Qaltiq undan ham qaytib berasiz. Qaltig'i qaytilgan. Yashillar? 4 ming so'm. Yashillar 4 ming so'mdan. Pomidorlar necha mingdan? Pomidor 4. Pomidor ham 4 ming so'mdan. Karchigalar? 5 ming so'm. Karchiga 5 ming so'm. Qaltig'i nechadan berasiz shunda? Qaltog'i 4,5 ming. Qaltig'i 4,5 beriladi. Bular? 4 ming so'm. Bular 4 ming so'm. Burishlar? Burishlar 5 ming. Burch 5 ming. Qaltig'i undan ham qaytasiz. Qaltig'i qaytib beriladi. Kimdan ekan? Assalomu alaykum. Sizlar pomidorlar necha mingdan? Pomidor 3,5. Pomidor 3,5. Qaytib berasizmi undan? Yashga undan ham qaytib beriladi. Bular Baqlajon 5 ming so'm. baqlajon 5 ming so'm. Burchlar 6 ming so'm. burch 6 ming. Salatlar 3 bog'i 5 ming so'm. 3 bog'i 5 ming. Piyozlar Ular hammasi 3 bog'i 5 ming. 3 bog'i 5 ming so'mdan. Chesnoklar 25 kilosi. 25 mingdan kilosi. Yerda burch bor ekan. Ular kilosi 30 ming so'm. Kilosi 30 ming. Danaga beriladimi? Ha, 10 ming so'mdan beradi. Danaga 1000 so'mdan beriladi. Kalamdan necha mingdan? Kalam 6 ming so'm. Assalomu alaykum. 6 ming so'mdan qaytib berasizmi undan ham? Qaytalardi. Undan ham qaytib beradi. Kelishib beriladi. Burinchlar ham sizdanmi? Assalomu alaykum. Necha mingdan bo'ldi burinchlaringiz? Alangalar 16 lik, 17 lik Alangi bor. 16, bergi 17 ming so'm. Lazer Lazer 22 ming so'm. 22 ming so'm. Bergi necha ming? Bularni 12 berdik. 12 nima birinchi? Nukus. Nukus birinchilar. 12, 11, 10. 11, 10 ming so'm. Bergi lazer Bu lazerni siniqi 7 ming so'mdan berdik. Sanaqa. 7 ming so'mdan. Bergilar ne? Bu 20 ming so'm. 20 ming so'm no'xat. Bu 11 ming so'm, 11 ming so'm. Grechka 11, bular 17 11. ming so'm. Bu 17 ming so'm. Tamam. Bergi? Hammasi 17. Bular 17 ming so'mdan. Rahmat. Assalomu alaykum. Necha mingdan bo'ldi karchikalaringiz? 4 ming. Qaltig'i qaytib berasizmi undan? 3,5 atib qaytib beriladi. Toza gashirlar necha mingdan? 6,5. 6,5 ming so'm. Piyozlar? Piyozlar 5 ming. Piyoz 5 ming. Qaltig'i? 4,5. Qaltig'i 4,5 dan beriladi. Bergi piyozlarni? 3 kilo. 3 kilosi 10 mingdan. Bular ham sizlardanmi, sizdanmi bu? Assalomu alaykum. Banan necha? 20 ming. Banan 20 ming. Shaftolilar? Shaftoli 8 ming. Shaftoli 8 ming so'm. Uzumlar 15 ming. 15 ming so'mdan. Pomidorlar necha bo'ldi bu yerda? Kilo bo'shab qolganlar. 3 kilosi 10 ming so'm. Qaralni? Qarali 8 ming so'mdan. Yoshga undan ham qaytib berasizmi? Bu pastdagilar Pomidor. 30 danasi 10 ming so'mdan. 30 danasi 10 ming so'm. Bu yerda egasi yo'qmi? Xatardagi videolar shu bilan tamom bo'ldi. Sog' bo'ling, boy bo'ling. Rahmat hammaga.